Bundan boshqa retseptda нежный shirinligi bu qadar нежный bo'lib chiqmaydi. Barakali, uni ustiga osongina retseptni tayyorlab ko'rsataman. Bezelarni ham usti qarsildoq bo'lib chiqadigan retsept. Videoga layk bosib, albatta retseptni saqlab oling. To'liq retseptni video tagida yozib qoldiraman. Oliy navli turon unni elakdan o'tkazib, разрыхлитель solib aralashtiramiz. Sariyog' yoki margarinni qirg'ichdan chiqarib, urpolab olamiz. Tuxum sarig'ini qo'shamiz va xamir qoramiz. Xamirimiz biroz mo'rtroq ko'rinishda bo'ladi. Xamirni teng ikkiga bo'lamiz, vaqtimizni ketkazib, muzlatgichga ham qo'yib o'tirmaymiz. Ikkita list ustiga qirg'ichdan chiqaramiz, ko'rsatilgandek qilib tekislab tayyorlab olamiz. Tuxum sarig'i xamirga ketdi. Endi tuxum oqini olib ko'pirtirishni boshlaymiz. Oz-ozdan shakar solib ko'pirtirishda davom etamiz. Beze hosil bo'lgach, ustidan kraxmalni solamiz va yana 1-2 mikser qilamiz. Bezeni teng ikkiga bo'lib, korjimiz ustidan siqib chiqazamiz. 150 gradusda qizib turgan pechda 1 soat davomida pishirib olamiz. Варёный молоко, сгущённый молоко, sariyog' aralashtiramiz, kremimiz tayyor. Endi shirinligimizni нежный gina qilib terib olamiz. Kremimizdan siqib chiqaramiz, ustidan yong'oqni ayamasdan sepamiz. Ikkinchi korjimizni ham qo'yamiz, ustidan krem siqib chiqazamiz. Xohishga ko'ra bezatamiz, man ustidan maydalangan pistani sepib yubordim. Ko'rsanglar, man bunaqa mazali нежный yemaganman deb borasizlar. Retsept tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilib, yurakchani bosib qo'yishni unutmang.